Demak, hozir biz O'zbekistonning Londondagi elchixonasidamiz. Bu yerga O'zbekiston hukumatining delegatsiyasi tashrif buyurgan. Biroz avval bu yerda demak, O'zbekistondagi islohotlar 2017-2021 yilga mo'ljallangan harakatlar strategiyasi hamda O'zbekistonda o'zgarayotgan biznes sarmoya muhitiga bag'ishlangan demak, brifing anjuman bo'lib o'tdi. O'zbekiston hukumat delegatsiyasini rahbari Akbar aka Toshqulov hozir biz bilan demak suhbatlar. Akbar aka, avvalgi qisqacha Buyuk Britaniyaga tashrifdan maqsad nima? Rahmat. O'zbekiston delegatsiyasini Buyuk Britaniyaga tashrifidan asosiy maqsad Adliya vazirligi tomonidan Buyuk Britaniyaning O'zbekistondagi elchixonasi bilan hamkorlikda fuqarolarga konsultatsiya, ya'ni maslahat beradigan portal yaratilmoqda. Ya'ni bu Angliyada Citizens Advice, ya'ni fuqarolarga, grajdanlarga maslahat degan institut bor. Bu nodavlat notijorat tashkiloti bo'lib, o'sha fuqarolar o'zlarini muammolari bilan ushbu tashkilotga murojaat qiladi. Tashkilot esa o'sha fuqarolarga tegishli maslahatlar berib, ularni muammolarini hal qilishda ishtirok etadi. Biz Adliya vazirligi ham mana shu fuqarolarni hayotida yuzaga kelayotgan turli muammolarni hal qilishda ularga yuridik jihatdan yoki boshqa ijtimoiy masalalarda ularni qo'llab-quvvatlash, ularni muammolarini o'rganib, ularga maslahat beradigan shunaqa portal yaratilmoqda. Shu portalni yaratish uchun Buyuk Britaniyani tajribasini o'rganish maqsadida kelganmiz. Shu maqsadda biz bir qancha uchrashuvlar o'tkazdik, jumladan o'sha Citizens Advice tashkilotini assotsiatsiyasida ham uchrashuv o'tkazdik. Bundan tashqari Buyuk Britaniya hukumatiga qarashli elektron xizmatlar ko'rsatishni tartibga soladigan o'sha Digital Government Service degan tashkiloti bor. Bu tashkilotda ham uchrashib, o'sha O'zbekistonda ularni tajribasini qo'llash masalasida ba'zi kelishuvlarga erishdik. Ya'ni maqsad fuqarolarning arizalari bilan, shikoyatlari bilan, murojaatlar bilan ishlash. Albatta. Endi hozirgi mexanizm qanchalik natija beryapti O'zbekiston o'zida, masalan, xususan o'sha 2 yil avval joriy qilingan portal, prezident portali yoki boshqa vazirliklarning portallari qanchalik interaktiv, qanchalik demak shikoyatlar oqimi kamayaptimi, ko'payaptimi? Biz bilamiz, oxirgi raqam, demak, prezident keltirgan oxirgi raqam, demak, 1 milliondan oshgan edi o'sha paytda. Hozir vaziyat qanaqa? Albatta, fuqarolar o'zlarini o'sha qiziqtirayotgan muammolar, ularni o'sha savollar bilan murojaat qilish davom etmoqda. Hozir 2 milliondan oshiq murojaatlar kelib tushgan. Bu bilan o'sha prezident huzuridagi xizmat shug'ullanmoqda. O'sha joylarda har bir tumanda ularni o'sha vakillari bor. O'sha vakillar fuqarolarni muammolarini hukumat tashkilotlari bilan yechish masalasi bilan shug'ullanyapti. Buni tahlillari o'sha davlatning keyingi siyosatini belgilashda albatta qo'llanilyapti. Chunki o'sha bilasizlar, oxirgi paytda hukumatni fuqarolarga yaqinligi juda ham kuchaygan. Yuqori darajadagi mansabdorlar ham bevosita pastga tushib fuqarolarni muammolarini o'rganyapti, o'sha muammolarni yechimini topish bo'yicha turli dasturlar ishlab chiqilib, ularni yechimlari qilinyapti. Endi ayni paytda, oxirgi paytlarda biz xususan O'zbekiston ichki rasmiy fuqarolardan boshqa bir fikrni ham eshityapmiz, ya'niki o'sha portal ham oldingi bir murojaatlar bilan ishlaydigan institutga aylanib qoldi. Portalga yozsang, masalan, rayon hokimining ustidan yozsang yoki viloyat hokimining ustidan yozsang, uni o'ziga qaytib boradi va alaloqibat, demak, natija yo'q, chora ko'rilmayapti deganga o'xshagan bir o'sha murojaat qilib xavfsizda siqir bo'lgan odamlar ham bor-da. Bunaqa holatlarni oldini olish uchun yoki o'sha o'zingiz aytganday shikoyatlar bilan ishlashni mexanizmi haqiqatda ishlashi uchun, natija berish uchun nima ish qilinyapti? Albatta, endi fuqarolarni murojaatlari har xil masalalar bo'yicha ularni qiynayotgan, chunki ba'zi masalalar bor, sud tartibida yechilayotgan masalalar bor. Bu masalada o'sha fuqarolarimiz bevosita o'sha portalga murojaat qilyapti, lekin uni qonunda belgilangan jarayonlar bor. O'sha qonunda, ya'ni ikkita fuqaro o'rtasidagi munosabat yoki bir ma'lum bir nizoli masalalarni sud vakolatiga kiradi. U o'sha jarayonlar shu belgilangan tartibda qonun asosida yechimini topish kerak.
Bunday holatlarda o'sha portal tomonidan tegishli sudlarga yuborish masalasi bo'ladi, chunki qonunda bu masalani yechimi faqat sud tartibida bo'lishi mumkin. Uni qanaqadir davlat organi aralashib, sudni ishiga aralashishga qonun bo'yicha vakolati yo'q. Shu nuqtai nazardan ham ba'zi holatlarda mana shunday masalada fuqarolarimiz o'zini fikrlarini bildirayotgan bo'lishi mumkin, lekin portalda effektivligi ko'pchilik fuqarolar tomonidan tan olinyapti. Bu portalni ishlashi xorijiy davlatlarda ham chuqur o'rganilyapti. O'sha O'zbekistonga vizit bilan borgan, o'sha safar bilan borgan xorijiy va xorijiy tashkilotlar vakillari ham buni e'tirof etishmoqda. Mana siz o'z chiqishingizda elektron hukumat haqida gapirdingiz va o'sha elektron murojaat, petitsiyalar haqida mening fikrim.uz saytida ishga tushgan haqida gapirdingiz. Shu saytda may oyi o'rtalarida daraxtlarni kesilishiga qarshi bir petitsiya boshlangan xabaringiz bo'lsa, 12 mingdan ortiq odam imzo qo'ygan. Bu petitsiyada, demak, petitsiya mualliflari, tashabbuskorlari o'sha daraxtlarni kesilishiga qarshi monitoring, demak, moratoriy o'rnatish, 70 yoshdan, 70 yildan, demak, oshgan daraxtlarni kesmaslik, ekologiya politsiyasi, demak, tuzishga o'xshagan takliflarni ilgari surishgan edi. Parlament buni, demak, o'zining tarixida birinchi marta onlayn petitsiyani ko'rib chiqdi. Lekin albatta, petitsiyada ilgari surilgan juda ko'p g'oyalarni rad qildi, ya'ni amalga tatbiq qilingani yo'q. Yoki Toshkent shahar hokimiyati yaqinda bir so'rov o'tkazdi daraxtlar kesish bo'yicha, keyinchalik keyinroq bu so'rov natijasi olib qo'yildi-da, demak, baribir o'sha daraxtlarni kesish davom etdi. Etgani ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda norozilikni keltirib chiqardi. Buni nazorat qilish mexanizmi bormi? O'sha petitsiyalarni qanchalik ijro qilinyapti? Demak, qanaqa tadbir qilinyapti? Mexanizm bormi? Albatta, bu o'sha mening fikrim portalini ishga tushirilishi O'zbekistonda shu fuqarolarni faolligini yanada oshiradi. Jumladan mana daraxtlarni kesish masalasi bo'yicha ham buni Toshkent shahar hokimligi tomonidan ancha bu ijtimoiy fikr o'sha amalga oshirilayotgan keng ko'lamli qurilishlar, boshqalarni ham hisobga olish, masalan, jumladan shahar hokimi tomonidan buni iloji boricha shu qurilishlarni amalga oshirishda daraxtlarni kesmaslik masalasi bo'yicha o'zini siyosatini amalga oshiryapti. Endi petitsiyada bildirilgan fikrlarni monitoringi, ularni qay darajada tatbiq qilinishi masalasida o'sha Oliy Majlis huzurida institut bor. O'sha institut tomonidan buni tahlili qilinadi. Mana ba'zi eng muhim masalalar bo'yicha qabul qilingan yuqori davlat mansabdorlari doirasida albatta bu masala yetkazilib, o'zini yechimini topyapti. To'g'ri, O'zbekistonda o'sha amalga oshirilayotgan siyosatni bu masalada xalqni fikrini hisobga olish mana shu petitsiya e'lon qilingandan keyin ancha kuchaydi.